Assalomu alaykum YouTube'dagi Jasur kanal obunachilari, bizni kuzatib borayotgan YouTube kuzatuvchilari. Mana bugun do'stimiz Abdulazizni katta Farg'ona kanaliga tushib ketganiga ro'parasi 37 kun bo'lyapti. Hozir qidiruv qutqarish ishlari davom etmoqda. Orqa tarafda ko'rsatib mumkin Farg'onadan va Namangandan kelgan chet xodimlari hozir bu yerda faol qatnashyapti. Yordam berishyapti, imkon darajasida harakat qilinyapti, topilish uchun xizmat qilishyapti. Rahmat o'sha insonlarga ham. Ko'pchilik menga savol berayotgani, suv ombori tarafdagi dahanalarni ko'ring, suv omborini ko'ring deb aytishayotgan. Mana suv ombori dahanasini oldiga yetib keldik, hozir ko'rsataman. Bu yerlar ham qaralyapti, tekshirilyapti. Suv ombori ham borib ko'rilgan. Mana ko'rishingiz mumkin, orqa tarafda suv ombori, shu yerdan suv ichadigan katta Farg'ona kanalidan suv omboriga suv quyiladigan joydamiz. Bu yerlar ham hozir tekshiriladi. Bundan oldin ham tekshirilgan va yana tekshiramiz, xudo xolasa. Endi chiqmagan jondan umid, bitta joyni qayta-qayta tekshiryapsiz deyotgan insonlarga misol uchun biz tekshirgan bo'lsak o'sha yerlarni, biz tekshirgandan keyin suv yuziga chiqib qolgan bo'lsa, misol ko'priklar ostiga yoki xashaklarga, nammalarga tiqilib qolgan bo'lsa, o'sha yerlarni qaytib tekshirib yana topolish maqsadida qayta tekshiruv olib borilmoqda. Aytishda ko'prik qayta-qayta tekshirilma qiladi, ko'rilmagan joylarni ko'ring deyotgan insonlarga ko'rilmagan yerlar ham ko'rilyapti, imkon darajasida hamma ishlar bo'lyapti. Xudo xolasa sizlar duo qilib tursalaringiz, albatta tezroq topiladi. O'zimga telefon qilsa, Jasurbek Abdulaziz topilibdi, qanaqa xabarlar keldi, siz nima deysiz, haqiqatdan topilganmi, qidiruvchilar to'xtab qoldimi deb menga telefon qilib so'rashayotgani. Hali Abdulaziz topilgani yo'q, qidiruvchilar olib borilmoqda. Hozir videodan sizlarga ko'rsatib boraman. Hali topilgani yo'q, xudo xolasa topilsa sizlarga topilgan xabarlarni aytamiz. Hozir shu paytgacha va bundan keyingi vaziyatlarni, holatlarni sizlarga ko'rsatdim. Agar topilgan bo'lsa shu bugungi videomda, oldingi videomda ko'rsatib boraman. Topilgan sizlarga o'zim shaxsan aytib boraman. Bugun biz qidiruv jarayonida qatnashayotgan vaqt davomida topilsa suv omborida xonalari ko'rishingiz mumkin. Shu yerdan katta Farg'ona kanalidan suv omboriga suv kiradi. Ikkinchi tarafni ham ko'rsatamiz hozir. Huzur quyosh tushib qolayotgan bo'lsa mana bu taraflarni ko'rishingiz mumkin. Katta suv omborini suv quyilish nuqtasi shu yerdan suv omborigacha. Hozir hisoblab chiqamiz, taxminan 10 kilometrdan 10 kilometr masofa yo 15 kilometr masofa bor. Shu yerdan to suv omborigacha betonli yo'l qilib suvni olib ketishgan. Katta Farg'ona kanalidan suv omborigacha suv. Videolarni kuzatishda davom eting, albatta sizlarga yaxshi xabarlar bilan xabardor etamiz. Xizmatdan oxirigacha ko'rsangiz, sizlarga yaxshi xabarlar bilan xabardor etish bizga nasib bo'lsin. MCS xodimlari motorli qayiqlarda ko'rishingiz mumkin, qidiruv qutqaruvchilarda qatnashyapti. Hozirda qayiqda 3 kishi va mashinada yana 5-6 kishi bor. Qidiruvchilar to'xtagani yo'q. Bugun ba'zi bir manbalarda aytishdi va menga ham telefon qilib qo'ng'iroq qilib aytishgandi, qidiruvchilar to'xtadimi deb savollar berishdi. O'sha insonlarga aytardik, hali qidiruvchilar to'xtagani yo'q. Mana ko'rishingiz mumkin, MCS xodimlari shu yerda qidirilmoqda. Abdulaziz topilgani yo'q, to topilgungacha qidiruvchilar davom etadi. Haykallarimiz hozir shu yerda. Duo qilib turish insonlari ham topilishiga ko'prik ostidan yana bir bora tekshiramiz, xudo xohlasa topilib qoladi. Duo qilib turinglar, shu yerlardan chiqib qolsin ilohim. Akalarimiz hozir tushib ko'rishga harakat qilishyapti. Ko'rishingiz mumkin, musor xashaklar to'planib qolgan, shu yerlarni ostini ko'rishadi. Har safar tekshirishyapti, yana qayta qayta nimaga tekshiryapsizlar degan insonlarga albatta bunaqa savollar tug'ilishi mumkin. Agar biz tekshirgandan keyin yana suvda oqib kelib ilashib qolgan bo'lsa, ko'rib olib topish maqsadida har safar qidirilmoqda, tekshirilmoqda, imkon darajasida harakat qilinyapti. Bu yerda akalarimiz MCS xodimlari qarab turgani yo'q, yordam berishyapti, faol qatnashyapti. Duo qilish insonlarni ham albatta juda ham qiyin, hozir ko'rishingiz mumkin juda ham mashaqqatli ishlarni qilishyapti. Hozir suvga tushishadi, shu yerlarni tekshirishadi. Juda ham qiyin bo'lyapti ularga ham, oson emas. Thank you.
Tagini ko'r, tagini. Qayta o'zaydi. Ob tashor musul demasa. Bu foto kuch yetmasa kerak. Yasida, yetma. Qozalar kelyapti, sotdim. Qozalarning hazrati. Ben hazırlayan bir sefer işlerine çıkardım. Ben hazırlayan iş konu aldım. Harikisin mi yandı? Harikisin. Kayıt oldu için. Harikisin mi yandı? Harikisin. Joko. Çıkargın yalan kısın. Hozirgi joyni ko'rishdi, bu yerga chiqmadim. Masalan, 2-chi tumanasini ham ko'rishlari mumkin. Hozir tekshirishadi. Topiladi, xudo xolasa, sizlar duo qilib tursalaringiz sog'iladi. 2-3 ta bor, kelyapti, hammasi tikim yo'q, yordam ham bormi? Bu yerda Farg'onadan, Namangandan kelishyapti. Juda qiyin bo'lyapti, akalarimiz qiynalishyapti, imkon darajasida harakat qilishyapti. Rahmat insonlarga ham. Arxonda bek bo'ldi. Ushbu ko'prik ostini ham tekshirishdi. Afsuski bu yerdan chiqmadi. Endi navbatdagi ko'prik ostlarini va suv yoqalab tekshiruv jarayonlari boradi. Xudo xolosa topiladi. Harakat bo'lyapti topilishiga. Imkon darajasida yordam qilishyapti bular ham. Mana Namangandan kelgan chet xodimlari ham kelib qoldi bu yerda. Yetib qolishdi. Ko'rishingiz juda ham ko'pchilik bo'lib, faol qatnashyapti bu yerlarda. Come on.
O'sha hamma so'ragan suv ombori, suv quyilish nuqtasi. Bu yerlarni ko'rishingiz mumkin. Yirik planlarda ushbu joylar tekshirilmoqda, hozirgacha tekshirilyapti. Xudo xolasa yaxshi xabarlarni ustidan xabarlar etamiz. Hozir yana shu joyni tekshiramiz. Bu yer berkitilgan, sal ostki qismidan suv o'tyapti, lekin polnisi ochilmagan, ko'rishingiz mumkin. Yopilgan. Qidiruv ishlari olib borilmoqda. Bu yerlar ham ko'zdan kechiriladi bir qator. Katta Farona kanali bo'yini hozir ko'rsatamiz yana. Taraflarni ko'rishingiz mumkin. Sizlardan birdan-bir so'raydigan narsamiz, duo qilib turinglar va Katta Farona kanali bo'yida yashayotgan aholidan so'raymiz. O'zlari yashayotgan hududlarni tekshirib turinglar. Nimaga shu yaqin kunlarda suv yuziga chiqib qolishi mumkin, ehtimoli katta. Shuning uchun sizlar e'tibor bo'lmasdan qarab tursalaringiz, mabodo suv yuziga chiqib qolsa bizani xabardor etasiz va xabardor etsangiz biz borib o'sha yerda sizlar uni olishlaringiz shart emas, yoki burchakda olib qo'yib turib aytmasdan ketadigan insonlarim bor, shunaqa insonlarim bor ekan. Shunaqa insonlarga aytaring, sizlarga hech qanaqa jinoiy javobgarlik ish ochilmaydi. Sizlarga yaxshi xabar beryapsizlar, to'g'ris bu tarafdan ham rahmat deb sizlarga albatta aytamiz va o'sha joyni olib kelamiz. Bizni nomerlarimiz, Telegram nomerlarimiz va 102 nomerlari uchastkavoylarga telefon qilib aytishingiz mumkin. Mana ko'rishingiz mumkin, MCS xodimlari shu yerda hozir qidiruv ishlari davom etmoqda. Xudo xolosa topiladi. Sizlar duo qilib tursalaringiz topiladi. Katta Farona kanalini ko'rishingiz mumkin. Juda ham vahimali, suv to'la, to'lib toshgan. MCS xodimlari ham shu yerda mana qutqaruv ishlarini boshlashdi. Mana bugun kunlar ham isib qoldi, ancha ketishdi.
ishlayapti.